barcha yangiliklar bizda. Bilim dünyası bende gaplar. Biz bildik, siz ham bilingdar. Bilim dünyası bende gaplar. Barcha yangiliklar bizda. Bilim dünyası bende gaplar. Biz bildik, siz ham bilingdar. Voy, boshimda ari bor. Oyna kel, shu jonli efirni sal keyinroq 2 daqiqadan keyin boshlaymiz. Ertalab nonushta qilmagandim. Shu asalli non bilan qornimni alda bolay, nima deding? Nima qilyapsan, Xayri? Biz efirdamiz-ku. Nima, biz allaqachon efirdamidik hali? Xush kelibsiz, qadrli tomoshabinlar. Bugun bilim dunyosida ne gaplar dasturimiz mavzusi arlarning sirli dunyosi. Shu paytgacha sizlarni ari chaqib olganmi yo'qmi bilmayman, lekin men ari nishini ko'p marta tatib ko'rganman. Hatto bir safar ko'zimni nishonga olishganda omon bo'lgurlar. Shundan keyin tushgan rasmimni sizlarga ko'rsatishim mumkin. Ha, mana topdim. Bundan bir necha yil oldin arlar g'azabiga duchor bo'lib, shu ahvolga tushgandim. Tengdoshlarim ermak qilaverishdan qanchalar ezilgandim. Ast qo'yaverasiz. Ha, mayli. Alamli kunlar ortda qoldi. Hozir bizni qiziqtirayotgan narsa shu. Mittigina ari zirabchadek nishi bilan ko'zlarini ko'kartirib, yonoqlarini shishirar ekan, ayni paytda qoni shifo bo'lmiş totli asalni qanday to'plar ekan? Masalani yoritish uchun darhol jonkuyar muxbirimiz bilan bog'lanamiz. Eshitamiz, Nuriddin, so'z senga. Marhamat, Nuriddin, navbat senga. Eshitdim, eshitdim. Rasmda biram do'mboq ko'rindingki, Xayriddin. Mayli, mayli. Jahling chiqmasin. Ha. Qadrli tomoshabinlar, muxbiringiz Nuriddin yana ishga kirishdi. Shunday ustbosh kiyib olib, ari inini ichiga yashirin kamera joylashtirdim. Qisqacha qilib aytsam, o'sha sirli arilar inini endi bemalol kuzatish imkoniga ega bo'lasizlar. Arzimaydi, xonimlar va janoblar. Vazifamiz-ku, juda qiziqarli videolavhalar oldik. Biroq ularni tomosha qilmasimizdan oldin shu momaki bilan yetish holiga so'z navbatini bersak, qani ular bizga qanday ma'lumotlar berarkan? Shu momaki, sizningcha zaharli nishi bo'lgan ushbu hasharot shunday shifo baxsh asalni qanday qilib paydo qiladi? Bitta tanada ham shifo, ham zahar. Ikkalasi bir-biriga aralashmay qanday turishi mumkin, ha? Sen nimalarga bosh qotirib yuribsan, ha? Bekorchi ishlarga qiziqma. Yaxshisi kelsenga qanday qilib asaldan ko'proq foyda topish yo'lini o'rgataman. Quloq sol. Ari inining yoniga olcha, o'rik, qulupnay murabbosini qo'yib qo'yasan. Arilar uni yesin, keyin shu mevalar ta'mi kelib turadigan asal berasan. Pulni tagida qolib ketasan. Qanaqasiga? Yana shumni chakaga ochilibdi-da. U asalarini, asalari chiligini tushunarmidi? O'tgan yili arilarga shakar berib, hammasini nobud qila yozdi. Ari degani guldan gulga qo'nib chang yig'adi, keyin u nektarlarni bir joyga yig'adiki, asali lazzatli bo'lsin. Guldek hid taratsin. Ishlamagan tishlamaydi bola jonim, menga qara. Umrim qora mehnatda o'tib ketdi. Hadicha, shoshma. Men ham hayvonlarni o'tlatgani olib chiqaman. Mana qadrli tomoshabinlar, intiq kutilgan lahzalar keldi. Qani ichkarida nimalar bo'layotganini keling, bir tomosha qilaylik-chi. Qoyili, kichkina katakchalar yasashyapti. Yo arlar matematika darsidami, Nuriddin? Ishon, bu savolni javobini men ham bilmas ekanman, Xayriddin. U holda bu savollarga javob olish uchun har sohani bilimdoni Aydin ustoz va Hikmat amakilarga yuzlanaylik. Efirimizga xush kelibsiz, aziz mehmonlar. Avvalo Aydin ustozdan so'ramoqchiman. Ustoz, arlarni olti burchakli katakcha yasashini sababi nimada? Arilar katakchalar yasaydi, keyin uning ichini asal bilan to'ldirishadi. Tushunarli, nega aynan olti burchakli katakcha? Xullas, ko'p yillar oldin bitta shvetsariyalik, bitta angliyalik va bitta germaniyalik olim. Ha, yana latifa boshlanyapti shekilli. Nimanidir eng mukammal tarzda to'plash talab qilinsa, 70-chi darajayi 32-chi daqiqalik olti burchakli kataklar yasalish kerak deyishgan ekan. Arilar ham inlarda shu tizimni ishlatishadi. Demak, asalni yaxshilab g'amlash uchun olti burchakli shakllar yasashar ekanda. Shunday. Yo, subhanalloh. Ikkinchi lavhani tomosha qilamiz. Ishchi ari ichkaridagi ariga gul changini olib kiradi. U esa changlarni katakchalarga to'kadi, keyin to'kilib ketmasligi uchun ustidan asal mumiyosini soladi. Yo, Rabbim. Bu asalarlarga qaranglar-a.
Şu hareketler hakkında ham malumat bereyim. Arılar bir joyda güllerini korup kalırsa, şu hareketi bilen savdaşlarına güller manzilini aytadı. Acayip! Demek bu jonzotlar matematikani biladi, katakchi yasashni biladi, yo'nalish olishni asal qilish va uni qadoqlashni ham biladi. Shunday emasmi? Biladi desak xato bo'ladi. Intuitiv tarzda bajaradi. Intuitsiya emas, ilhom desak bo'lardi. Bu gapni qayerdan oldingiz, janob? Arining kichikligidan va ishning kattaligidan. Asalarining umri 6 hafta xolos. Shu vaqt ichida u hamma ishini kamchiliksiz bajaradi. Ayniqsa nishidan zahar, og'zidan esa bol tomadi. Arining bu harakatlari unga ilhom berguvchi zot borligidan dalolat beradi. Ya Alloh, Alloh! Bu yerda antika ishlar bo'lyapti, Xayriddin. Arlarning hammasi birdan inidan chiqdi. Nimalar bo'layotganini tushuna olmayapman. Hujum qilishga tayyorlanishyapti. U yerdan qochib qol. Nima? Oy jon, yordam bering! Voy! Voy! Yomon chiqdi! Kimdir menga yordam bersin! Yordam beringlar! Tüm haberler bizde, bilimden ne haber? İyiyiz biz sizde.